Shuncha ogohlantirishlarimizga qaramasdan Qozog'iston orqali Rossiyaga yo'l olayotganlar topilmoqda. Xususan, Qozog'istonga yuk mashinasi bilan Rossiyaga ketayotganlarni suv bosib qoldi. Yo'l transport hodisasi Qarag'anda viloyatida sodir bo'lgan. Yuk mashinalari kolonnasini 270 yuk mashinasini politsiya kuzatib borgan. Ulardan biri yo'l chetiga chiqib ketib, ag'darilib ketgan. Shuningdek, yana 3 ta yuk mashinasi ag'darilib, yo'lni axlatiga botib qolgan. Politsiya ma'lumotlariga ko'ra, jabrlanganlar yo'q. Ammo qutqaruv ekipaji yo'lga chiqqan. Barchani Rossiyaga bormoqchi bo'lgan va yo'lga chiqqanlarni ogohlantirib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Ритуал, блядь, он был там.